Yomon keliniga kun bermaydigan qaynanalar haqida juda ham ko'p gapirdingiz. Yomon kelinlar haqida ham gapiring deb yozishibdi. Qolgan kelinlar qanaqa bilmadim, bugun man sizlarga o'zimni qanchalik yomon kelinligimni gapirib beraman. Да, man yomon kelinman. Ikkita yosh bolam bor. Uyga qanchalik бардак qilishsa, maksimal darajada toza ushlashga harakat qiladigan yomon kelinman. Да, man yomon kelinman. Vaqti kelsa ham quyuq, ham suyuq ovqat qiladigan darajada yomon kelinman. Да, man yomon kelinman. Hammadan ham ko'proq birinchi o'ringa farzandlarimni qo'yadigan darajada yomon kelinman. Да, man yomon kelinman. Vaqti kelsa bitta dona кухня ni 5 mahallab пылесос qiladigan darajada yomon kelinman. Да, man yomon kelinman. Agar kam uxlaganimdan настроение bo'lmasa, o'zidan o'zi irshayib yurolmaydigan darajada yomon kelinman. Да, man yomon kelinman. Oxirgi paytlarda faqat o'zini sog'lig'ini birinchi o'ringa qo'yadigan darajada yomon kelinman. Yana qanchalik yomonliklarimni gapirib beray sizlarga. Xullas, нервничать qilib завтрак larimni ham qilib olganimdan keyin negativchilarimni gapiga tupurgan holda o'zimni sog'lig'imni o'ylab kollagenlarimni ichishni boshladim. Kollagenlarim, конечно, NL mahsuloti. Agar sizlar ham menga o'xshab вес tashlayotgan bo'lsanglar или tashlashni boshlamoqchi bo'lsanglar, обязательно kollagen bilan birga boshlanglar. Xudo ko'rsatmasin, sal noto'g'ri ozib qolsanglar ham ko'rinishinglar 18, tananglar 68 yoshni berib yuboradi. Tananglar osilib ketishini xohlamasanglar, обязательно kollagen ichinglar. Kollagenlarni eng номер один mana shu NL mahsulotini mana shu olchaligi bo'ladi. Menga juda ham yoqadi, ichishga ham juda ham приятный, и keyin tirnoqlaringlarni ham baquvvat qiladi, sochinglarni ham to'kilishini qoldiradi. Juda ham foydali tomonlari ko'p. Bilaman, buni qayerdan oldingiz deb so'ramoqchisizlar. Обязательно sizlarga ham profillarni ko'rsataman. 11 yillik tajribaga ega bo'lgan dietolog Nargiza opamlardan бесплатный konsultatsiya olsanglar ham bo'ladi. Kollagenni narxiga keladigan bo'lsak, 255 ming so'mdan bitta pachkasi. Bir oyda 3 ta pachka kerak bo'ladi. Har kuni istoriyalarni ko'rsanglar, zo'r ma'lumotlarni berib o'tadi. Endi bo'lsa yomon kelin roliga qaytib ishlarimizni davom ettiramiz. O'sha sizlarga ham, o'zimga ham yoqadigan qilib раковина ni ko'pirtirib yuvib qo'ydim. Endi ishlarimni tugatib bo'lib, orqamni bir joyga qo'yaman desam, katta qizim bog'chadan kelib qoldi. Umayrichkam ham настроение sini ko'tarib bir pas o'ynadi. Keyin suhbatini oldim. Birinchi bo'lib beradigan savolim: "Bog'chada hech kimni urmadingmi?" deyman, chunki juda ham sho'x. Shunaqa payt Umayra bilasizlarmi nima deydi? "Yo'q, oyi, tepdim" deb javob beradi. Xullas, endi ozgina dam olamiz. Keyingi relsada ko'rishguncha hammaga xayr. Nargiza opam profillarini yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib olinglar.